Roza vaqtida rozador inson tanasida nimalar yuz beradi va qanday jarayonlar kechadi? Rozada yurakning oshqozonga qon haydash tezligi sezilarli darajada pasayadi. Shu bilan birga tanamizning boshqa a'zolarida ham qon aylanishi sokinlashadi. Buning natijasida tanamiz harakati me'yoriy holga kiradi hamda yil davomida yig'ilib qolgan zararli moddalar chiqarib yuboriladi. İnsan her sefer nefes olganida o'pkasiga toza havo bilan birga tashqi muhitdagi zaharni ham yutadi. Rozadorlik o'pkani ana o'sha zaharlardan tozalashga yordam beradi. Buni qarangki, oshqozonimiz ham rozadorlik vaqtimizda o'zini yangilab, ortiqcha hidlardan tozalab oladi. Ovqat hazm qilishda katta ahamiyatga ega bo'lgan ichaklarda yig'ilib qolgan cho'kindilar yuvilib ketadi. Jigarimiz esa glikogen moddasini ishlab chiqaradi. Bu modda insonning hayot kechirishi uchun zaruriy omillardan biri hisoblanadi. Roza tutganimizda buyragimiz ortiqcha tuzlarning bir munchasidan xalos bo'ladi. Natijada organizmda yuqorilab borayotgan qon bosimi pasayadi. Rozadorlik tanamiz va ruhiyatimizga juda ko'p foyda keltiradi. Me'yorda ovqatlanib, saharlik va iftorlik vaqtida oshqozonimizni urintirib qo'ymasak, yengil hazm bo'ladigan taomlar bilan oziqlansak, oyning oxiriga kelib salomatligimizda ko'plab ijobiy o'zgarishlar yuz berganini his qilamiz inshaalloh.